hurmatli o'quvchilar, mana bugun sizlar bilan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida yo'l harakati qoidalari bo'yicha ekskursiya tashkil qildi ustozlaringlar. Buning uchun ustozlaringlarga rahmat deymiz. Sizlar bilan bu uchrashuv tashkil qilishimizdan maqsad sizlarga ozgina bo'lsa ham yo'l harakat qoidalarini o'rgatish hamda yo'l harakat xavfsizligi xizmati faoliyati bilan tanishtirish maqsadida sizlar bilan shu uchrashuv tashkil qildik. Andijon shahrida ko'chalarda juda ko'p yo'l transport hodisalari, bolalar bilan bog'liq avtoavariyalar tez-tez uchrab turibdi. Buni kelib chiqishiga sababi o'sha o'quvchilarni beparvoligi, yo'l harakat qoidalarini bilmasligi hamda haydovchilarni o'quvchilarga, bolalarga be'tiborligi, yo'l harakat qoidalarini buzishi natijasida shunaqa avtoavariyalar tez-tez uchrab turibdi. Shuning uchun sizlar ozgina bo'lsa ham shu yo'l harakat qoidalarini bilib olsanglar, o'qib o'rganib olsanglar, kelajakda shu sog'lig'ingizga, hayotingizga foyda bo'ladi hamda o'zingizlarni tinchligingizni ta'minlashingizga o'zingizlar zamin yaratgan bo'lasizlar. Tushunarlimi?